Okey. Yo, hammaga salom bola, sizlar bilan Mikona bola. Bugungi videomizda do'stlar, o'sha deyapman, o'sha biznesmen hayotini olamiz qanunda. Ketdi. O'zi bugun biz oldingi videoda ko'rgandinglar. To'xta, oyog'im. Ah. Ma başarınca. Ma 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 ma. Ah oyog'im. O o'tgangi videoda mana shu bugun daxotlar olmay turaman. What the hell? To'xta ikkinchi. Men oldinda ishlaganda pulini bermaydi-yu. Oldinga ishlaganlarni pulini olib ketaman. Qoch bashanga yo'q. Qiziqaman-da. Mana shu berstaging okey. Mayli olib ketaver, endi bu qo'lda hech kim ishlamaydi-yu. Rahmat evlatishgan. Mana men bu ishlaydi. Okey. Okey deyapman. Men bu izumrudlarim. What the hell, bro? Короче, o'zing olasan. What the fuck? Mana men pulimni oldim va buni cho'ntagimga solib qo'yaman. Okey, bu 9dasin, savob qolamiz. Bratishkam, to'xta, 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 to'xta. Men sen yana kirib ketdim shu yoqqa. Men senga sadaqa qilaman men. Okey. Rahmat degan ko'p odamlar ham unaqa qila olmaydi. Ketmabsan, no, ket. Mayli, bo'pti, bratishka. Bo'ladi uka. Prosta yaxshi ko'rinasan-da. Bu 9tasi menga umuman kerak emas. O'shaning uchun men mana shu yerga qo'yib ketaman. Bu yerda bo'lmishlar yashaydi albatta. O'zi kelib oladi. Do'stlar, o'tgancha manga mana shu boyaqda bilsin kerak ekan. Osonga buzib qo'yaman. Ba'zi qilsak. Do'stlar, mana blokda bizda bitta nimaga bizning basharingga oyog'i? Men senga jim qarab o'tir dedimmi? Basharingga ya. Okey do'stlar, ko'rchi bizlar oldingi videoda aka ko'rdingmi men obunachim sendan ko'p. Yetishgan. Sendan men sendan yaxshi obunachim, tushundingmi? Bitta videom sendan ko'p odam ko'rgan. Ссылка albatta tashlab qo'yasiz va men bu ishxona meniki edi va buni sotib yuborsammikin deb turibman-da. Sotib yuborsammikin deb turibman-da do'stlar. Sotib yuborsammikin. Sotib yuborayda, sotib yuborgim kelmay turibdi. Daxutlarni bilasizlarmi? Mana bu oltin beradi, oltin uncha hisoblaydi. O'zim ham bitta, no, kompyuter ham bile. What the fuck? Nima bo'ldi? O'zi do'stlar, yana bitta parkurdan o'tib ko'rsam ekan deyapman. Qoraylar mana parda. Parda. Texnologiya, texnologiya. Do'stlar, короче, bitta житель, bitta mana shu житель mana shu yoqlarda yuribdi. Negadir bilmadim. Qaranglar, shu yoqda yuraveradi. Har bitta videomni ko'rgan. Do'stlar, hozir bitta parkurda o'tib ko'raylik. Har bitta videoda o'tib turmasam, parkurist bo'lib ketaman. Okey, birinchisini o'xshadi ya. Oldingi videoda ko'rgan bo'lsangiz kerak. Birinchisida ham o'xshamagan edi. Mana endi bu yoqdan boshlaymiz. Hali ham kelmabdi-yu, bo'lmishlar. What the fuck? Desa bitta hali. What the fuck, damn bro? What the fuck? Хорош bo'l, o'tdik, o'tdik. Bu yerdan sakra olmasam, what the hell? Bo'ldi. Men bundan 10 ta olaman. To'xta, 20 mingdan, ha? Okey. Mana. Va men bundan 20 mingdan olaman. Bo'ldi. Okey. Okey. Okey, what the fuck? Okey, хорош demak dedim. Bo'lmishlar uyini qaranglar, what the fuck? Bitta zo'r qilib, buni qaranglar, chiqib ketgan-u. Tariklardan zo'rdan topganda, qarachi. Ularga ham bitta mana shundan uy berish kerak. Hech kim yashamaydi-da bu. Lekin bir ikki odam yashaydi-da. Ikki soatlarni dinna xu. И do'stlar, so'kinmaymiz. Okey, qochamiz. A a a a a. Ah, ah. O, bratishkam, qalaysan? Nima pul? Pul shu. Bitta narsa ko'rsataman. Qaranglar, hozir bu qaramay turganda o'zimda bitta keka bor edi-yu, mana shu. To'xtanglar, boshda bitta mana bu blokdan olishimiz kerak. What the fuck? Hozir bitta keldi. Bu odamlar to'g'rilaydi, emas. Ana do'stlar, hozir sizlarga mana. Bilmaydi, ko'rdinglarmi? Bu treyler, what the fuck? Bitta mana shu biletga ham bitta joy ochaymi? Короче, videomiz hozir. What the fuck? Mana shunga, mana shunga, mana. Хорош, okey bola. Hamma hammaga hoy bola, sizlar bilan Mikko bo'ldim bola. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Ya, starak o'yla, bratishka. Sen. What the